dasturimiz davom etadi yaylovlar chorvachilik rivojida muhim o'rin tutadi shu bois respublika ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi tomonidan yaylovlardan samarali foydalanish va yashil maydonlar qisqarishining oldini olish yo'nalishida xalqaro hamkorlik loyihalari amalga oshirilmoqda ochig'i bugun cho'l yaylov chorvachiligi va uning asosiy yem xashak bazasi bo'lgan bepayon yaylov maydonlari e'tiborga har qachongidanda muhtoj mutaxassislarning fikricha millionlab gektar yaylov maydonlarida tabiiy yem xashak o'simliklari butunlay yo'qolish arafasida ana shunday murakkab sharoitda mavjud muammolar yechimiga qaratilgan davlatimiz rahbarining 2021 yil 8 iyuldagi respublikada mavjud yaylovlardan unumli foydalanish ipak va junni qayta ishlashni qo'llab quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori sohada ishlashning yangi mexanizmlarini belgilab berdi unga ko'ra yaylovlar hosildorligini oshirish yaylov o'simliklari urug'chiligini yo'lga qo'yish respublika hududlarining tabiiy iqlim sharoitlariga mos keladigan oziq ozuqabop o'simliklar yetishtirishga qat'iy kirishilmoqda o'zbekistonning qariyb yarim maydoni ya'ni 21 bir million gektar e, maydon bu tabiiy yaylovlardan tashkil topgan yaylovlar masalasiga qaratilgan keyingi strategik qadam tashlandi bu qadam shundan iboratki shu kunga qadar yaylovlarni boshqarishga mas'ul bo'lgan yaylovlar boshqaruvini bir muvofiqlashtiradigan bir tizimga soladigan vakolatli davlat organi mavjud emas edi prezidentimizning qarorlari bilan ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasiga asos solindi va respublikamizdagi katta yaylov maydonlari mana shu qo'mitaning tasarrufiga o'tkazildi gap amaliy ishlar haqida borar ekan respublika ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi tomonidan bu borada xalqaro hamkorlik doirasi ilgari surilayotgan tashabbuslarni aytish o'rinli xususan hududlardagi ayrim degradatsiyaga uchragan yaylovlar holatini yaxshilash ushbu yo'nalishdagi mutaxassislar malikasini oshirish cho'l yaylovlardan barqaror foydalanish va ekologik jihatdan qayta tiklash maqsadida germaniyaning Foundation tabiatni muhofaza qilish fondi bilan hamkorlik memorandumi imzolangan va ushbu hujjat doirasida da ishlar davom ettirilyapti

muhim masalalari yechimiga qaratilgani bilan ahamiyatlidir yaylovlarning degradatsiyasi chorvachilikni rivojlantirish va atrof muhitni muhofaza qilishga jiddiy ta'sir ko'rsatadi xalqaro ilmiy amaliy seminarda ana shunday global xavf xatarlarni oldini olishning bugungi kundagi zarurati va ahamiyati tushuntirildi germaniyaning Mikhail zukov fondi vakiliman 2 kundan beri o'zbekistondagi olimlar jumladan samarqand davlat universiteti olimlari va o'zbekiston ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi vakillari bilan hamkorlikda yaylov eko tizimlarini qayta tiklashga qaratilgan loyihani tayyorlash va uni nama xalqaro moliya dasturiga taqdim etish ustida samarali ish olib bormoqdamiz mazkur xalqaro dasturning maqsadi iqlim o'zgarishi oqibatlarini yumshatishga qaratilgan loyihalarni moliyalashtirishdan iborat ushbu tayyorlanayotgan loyiha o'zbekiston hukumati <imitimates> tomonidan har tomonlama qo'llab quvvatlanmoqda loyihani tayyorlash jarayoniga nufuzli xalqaro tashkilotlar jumladan germaniyaning Greifswald universiteti va Mikhail zukov fondi shuningdek birlashgan millatlar tashkilotining oziq ovqat dasturi mutaxassislari malakali mahalliy olimlar jalb qilingan so'nggi yillarda o'zbekiston hukumati tomonidan yaylov masalalariga katta e'tibor qaratilayotganligi juda quvonarli hol qolaversa o'zbekiston hukumati keyingi yillarda iqlim o'zgarishi oqibatlarini yumshatish bo'yicha ham o'z oldiga katta maqsad va vazifalar qo'ygan biz ushbu vazifalarni amalga oshirishga o'z hissasini qo'shadigan bu loyihaning xalqaro moliya institutlari tomonidan moliyalashtirilishining tarafdorimiz hozirda ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi tasarrufida jami o'n yetti million to'rt yuz o'n olti ming gektar yaylov yer maydonlari mavjud bo'lib shundan o'rtacha sakkiz million uch yuz oltmish ming gektari turli darajada degradatsiyaga uchragan yaylov maydonlari hisoblanadi yaylovlardagi mavjud quduqlarni shuningdek suv tortish uchun nasos stantsiyalarini yangidan qurish va mavjudlarni qayta tiklash bo'yicha byudjetdan 20 milliard subsidiya mablag'lari ajratilgan shuningdek qora qorako'lchilik klasterlariga yaylovlardan samarali foydalanish ularning holatini yomonlashib ketishiga yo'l qo'yilmaslik va innovatsion yondashuvlar qo'llagan holda mayda shoxli nasldor mollarni ko'paytirish majburiyati yuklatilgan buning uchun klasterlarimiz tomonidan ikki ming yigirma birinchi yilni o'zida bir yuz loyiha amalga oshirilgan bo'lib shundan 26 oltitasi donador omixta yem ishlab chiqaruvchi korxonalar tashkil qilingan yaylovlarni degradatsiyadan chiqarish ularni hosildorligini oshirish gebotanik tadqiqotlar o'tkazish bu katta mablag'larni talab etadi shu borada qo'mita tomonidan keng qamrovli ishlar amalga oshirilyapti mana zuk fondi bilan hamkorlikda 100 million dollarlik xalqaro donorlik mablag'larini jalb qilish yuzasidan loyiha tayyorlanmoqda yaylovlar degradatsiyasining asosiy sabablari almashilib boqishni tashkil etilmaganligiga zagon usulidan foydalanishning yo'lga qo'yilmaganligi hamda yil mavsumining qanday kelishini hisobga olinmaganligiga bevosita bog'liq degradatsiya oqibatida yaylovlarning hosildorligi keskin pasayadi o'simliklar bioxil xilligini va chorva mollari ozuqa bazasini kamayishiga sabab bo'ladi bu holatning oldini olish va bartaraf etishda esa o'tkazilayotgan bu kabi xalqaro ilmiy amaliy seminarlar va erishilayotgan bugungidek natijalar yaxshi samara beradi